Ushbu videoni kichik biznes qilish istagida yurganlar va chorvadorlar ko'rishini tavsiya qilamiz. Endi qurilishda sizga yaqindan yordamchi bo'ladigan mana bunday sifatli betonomeshalka va chorvangiz uchun maxsus ishlab chiqarilgan drabilkalarni xarid qilish uchun boshqa joylarga vaqt sarflab borishga aslo hojat qolmadi. Sababi Haqlobod shahrining o'zida qulay narxlarda ushbu uskunalar sotuvi yo'lga qo'yildi. Bu betonomeshalkamizni sig'imi 0.25 kubalik, suv sig'imi 200 litrlik, motori 3 kilovatlik 1.5 ming oborotda ishlaydi. Motoriga bir oy servis kafolatlarimiz bor. Metali esa konteyner mahsulotlaridan tayyorlangan bo'lib, 1 yil metaliga garantiya beriladi. Buni arenda biznesi uchun ham xarid qilsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda arenda narxi bir kunligiga 60 ming so'mdan. Bu degani 2-3 oyda buni o'zini pulini oqlaydi. Hurmatli yurtdoshlar, hozirda bizda 2, 3, 4 kilovatlik drabilkalarimiz bor. Bularni 3 kilovatli va 4 kilovatligini motor oborotlari 3000 oborot, motoriga 1 oyga, metaliga esa 1 yilga kafolat beriladi. Bu yerda esa 5 xil rejimda sepgan nasatkalarimiz bor. Ikkitasi donli mahsulotlarni maydalab berish uchun, uchtasi esa yem xashak, ya'ni o'tlarni xoh ho'l bo'lsin, xoh quruq bo'lsin, xohlagan o'lchamingizda maydalab berish xususiyatiga ega. Drabilkalarimizni narxlari 3 kilovatlik alyumin motorligi 2 million 600 ming so'm, misligi 2 million 800 ming so'm. 4 kilovatligi 2 million 700 ming so'm alyumin motorligi, misligi esa 2 million 900 ming so'm. Yana kelishadigan joylari bor. Bu hali hammasi emas. Bizni stanoklarimizni muddatli to'lovga ham xarid qilishingiz mumkin. Qo'shimchasiga esa birinchi 5 ta mijozimizga ushbu chust pichoqlarimizni sovg'a tariqasida taqdim etiladi. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun ekran ostidagi raqamlarga bog'laning. Manzilimiz Norin tumani, Haqlobod shahri. Mo'ljal Haqlobod Chinobod yo'nalishida tibbiyot kollejida o'tganingizda O'zbegim fotostudiyasi yonida.